muborakbod etamiz, tabriklaymiz va bu g'alabalari bardavom bo'lishini tilab qolamiz albatta. 94 kilogramm 3-urinish uchun Afg'onistonlik bergan sportchi birinchi bo'lib spachaga chiqadi. Birinchi bo'lib mashqni amalga yuqoriroq bo'lishi belgilab qo'yilgan qoidalarda. Danilova yaxshi 3-urinish uchun 98 kilogramm og'irlikni, 99 kilogramm toshni ko'tara olishini ikki toifada ishtirok etayotgan sportchilar yoshlar toifasida kumush, bronza medallariga ega chiqishayotgan edi. Shahnoza Haydar va undan avvalroq og'irlikdagi toshni ko'tardi. Hamyurtdan va siltab ko'tarish mashqlarini boshlayapti. Va yaxshi boshlab oldi Shahnoza. Bu safar ham ko'tara oldi Hastisedagi Murnani. Hakamlarning bilan muborakbod etamiz, tabriklaymiz va bu g'alabalari bardavom bo'lishini tilab qolamiz albatta. O'zbekiston terma jamoasi